uylanışını xohlamasanglar, tez etganimni qilinglar. Er berboq, jon bermoq, to'g'rimi? Xullas eringlar 2-chi, 3-chi, 4-chi xotinga uylanishni xohlamasanglar, eringlarga mahkam bo'linglar. Mahkam bo'linglar degani bu o'zingizlarni ham tilinglarga mahkam bo'linglar, ham boshqa joylarga mahkam bo'linglar. Buning uchun boshqa joylar mahkam bo'lish uchun nima qilish kerak? Sayda kosmetolog bilan Natasha ginekologga murojaat qilish kerak. Xullas direktim portlayapti, telefonim tinmayapti. Sayda pa sizni lazer apparatingiz bilan uyoqdagi lazer apparat, bu yoqdagi lazer apparat, ayoqdagi lazer apparati nima farqi bor deganlar diqqatga. Mana например, gold lazer apparati. Gold. E mana boshqa lazer apparati. Boshqa. Mana masalan, BMW va Moskvich mashinasi. Konechno, BMW bilan Moskvich tursa, hamma BMW-ga yopishadi. Xuddi shunaqa narsa. Bu gold laser 10 barobar kuchli bo'lsa, motori dapostimi, holati, spishkasi 10 barobar, mana mana bu lazer apparatidan kuchli. O'zingiz tushunmaysizlar. BMW bilan Moskvich. Yoki Tahoya bilan Jiguli'ni farqi bormi? Yoki Gelik bilan Volga'ni ham farqi bor. Volga ham zo'r mashina, vaqti kelgan paytida zo'r